O'zgacha kayfiyat, samimiy tilaklar. Ayni daqiqalarda yaqinimga tabrik loyihasidan sevimli boshlovchingiz Shahloxon Salimbayevna. Bugun bizning loyihamizga o'g'lini jondan ham ortiq yaxshi ko'ruvchi Bahodir akamizning Javohir o'g'liga yo'llagan maktublarini o'qib eshittiramiz. Shu o'rinda Javohir sizni bu joningiz Muhabbat opa, singlingiz Marjona, ukangiz Hoji Akbar nomidan alohida muborakbod qilamiz. Aziz o'g'lim, bugun seni hayot kitobingga yana bir go'zal sahifa qo'shildi. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin, mehribonim jon o'g'lim. Har bir qadaming seni baxt sari yetaklasin. Har bir orzuing ushalib, ko'zlaring doim quvonchdan porlasin. Bilimdon, odobli, mehribon va vatanga foydali inson bo'lib ulg'ayishingni tilayman. Mening qalqonim, suyangan tog'im, dunyodagi eng yaxshi tilaklarning barchasini senga tiladim, jonim o'g'lim debdilar. Ilohim sizni jondan aziz yaxshi ko'ruvchi dadangiz va qolgan barcha yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' bo'lishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Qarang Javohir, onajoningiz ham maxsus siz uchun she'r bitibdilar, tinglab ola olasizmi? O'qib eshittirsam. Ha. Unda boshladik. Javohir o'g'lim uchun. Tilab-tilab Allohdan sendayin o'g'il ko'rdim. 9 oy yurib asta ismingni Javohir qo'ydim. Yuragim parchasi, jonimsan mening o'g'lim, qalbimning gavhari, Javohir o'g'lim. Allohim bergan ne'matimdirsan, boshimning toji-yu quvonchimdirsan. Allohdan so'ragan dilbandimdirsan, qalbimning gavhari, Javohir o'g'lim. Dunyoga kelding-u shodon aylading. Oilamiz qalbiga quvonch aylading. Sen ila ko'zlarim porloqdir o'g'lim, qalbimning gavhari, Javohir o'g'lim. Sen ila umidim sira so'lmagay, sen ila g'ururim sira sinmagay. Onajoning baxtiga sog' bo'lgin o'g'lim, qalbimning gavhari, Javohir o'g'lim deb she'r yo'llabdilar. Sizni juda ham yaxshi ko'radigan onajoningiz Munisa. Rahmat. Rahmat. Javohir, ayni damda suhbatimiz yozib olinmoqda. Ota-onangiz va barcha yaqinlaringizga bo'lgan dil izhorlaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Ayo. Men dadamni, oyimni, buvimni, singil ukalarimni juda ham yaxshi ko'raman. Ularga umri ko'p bo'lsin. Aha. Rahmat Javohir. Ilohim siz ham ota-onangiz baxtiga sog' bo'ling. Ular ham sizni baxtingizga sog' bo'lishsin. Dunyo turguncha tursinlar ilohim. Yana bir bora tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Kelgusi o'qish va ishlaringizda omad tilaymiz. Hamisha sog' salomat bo'ling. Tug'ilgan kuningizni yaxshi kayfiyatda o'tkazishingizni tilab qolamiz. Sizga ham rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения.